Bu yorqin va ko'rkam chodir Buxoro amiri Abdul Ahad xonga tegishli. U 125 yildan buyon Peterburgda. Ayni paytda Ermitajda saqlanayotgan mazkur noyob buyum bu yerga qanday qilib kelib qoldi? Когда в 1893 году 4 января приехал Бухарский мир. Buxoro amiri 1893-yil 4-yanvarda Sankt-Peterburgga diplomatik tashrifida bu chodirni Aleksandr 3-chiga sovg'a qilgan. Bu tuhfa Peterburg uchun juda ahamiyatli voqea bo'lgan. Shu oyning o'zidayoq Neva jurnalining muqovasida surati bilan maqola nashr etilib, bu noyob buyum haqida peterburgliklarga ko'rsatilgan. Meni bilishimcha, bu chodirni hozir ko'rganimizdek yoyilgan to'liq shaklini emas, yig'ilgan holdagi bir qismini Qozonda ham namoyish qilishgan. Agar yanglishmasam, yig'ilgan holida Parijda chodirlar ko'rgazmasi bo'lib o'tganida u yerda ham ko'rsatishgan. Была такая выставка шатры и палатки, и вот там вот ее в укороченном виде выставляли. Umumiy maydoni 100 metr kvadratni tashkil etadigan o'ziga xos saroy ko'rinishidagi bu chodir mutaxassislar tomonidan tekstil arxitektura namunasi sifatida e'tirof etilgan. Bir necha xonalardan iborat chodirning tashqi va ichki tarafi shohona bezatilgan. Har bir devorga shoyi iqat matolar, tabiiy ipakli kashtalar va zardo'zi bezaklar berilgan. Hattoki mo'jazgina derazaga ham ega. Это предназначено для походов или для Bu chodir safarlarga, ovga, yurishlarga mo'ljallangan. Tabiiyki, u davrda saroylarda, qasr va turar joylarda istiqomat qilishgan. Bu zaylda faqatgina vaqtinchalik yashash mumkin. Bu yomg'irlarda ranglar chiqib ketmaydi. Нет, нет, это всё Yo'q, bularning hammasi tabiiy bo'yoqlar. Bu davrda qanday qilib tabiiy bo'yoq olish, matolarda qo'llashni yaxshi bilishgan. Qarang, necha yillar o'tdi, 100 yildan oshiq vaqt. Shunga qaramay, rang, bo'yoq, yorqinlik o'zgarmagan. Uzoq vaqt muzeyda saqlangani tushunarli. Baribir unga quyosh ta'sir qilmagan. Hozirgi sharoitda xuddi shunday sifatli so'zanalar yoki palaklar tayyorlash mumkinmi? Да, можно. Я знаю мастеров, которые действительно Мен шундай усталарны биламанки, улар хақиқатта қилишади. Мен Ўзбекистонга тез-тез бориб тураман. Марҳалон, Шаҳрисабзда бўламан. Анъаналарни сақлаб қолган ҳақиқий ҳунармандлар қай бурчакда бўлмасин, барчасига борганман. Айнан 200 йил олдинги ҳунармандчилик технологияси асосида ҳамон буюмлар ишлаб чиқарётган усталарни биламан. Именно такими, как делали их 100 и 200 лет назад. Fatima Orifjonova O'zbekistonning sayyohlik biznesiga aloqador shaxslarga o'z namoyishlarini shu chodirga monand ko'rinish bilan taqdim qilishlarini taklif qildi. Xorijdagi ko'rgazmalarida bu mehmonlarni qanchalik jalb etishini ko'rganligini aytadi. Dadil va shohona hashamatli bo'ling deydi u. Bu kashta iroqi deb nomlanadi. Qo'l mehnatiga asoslangan kashta tikilishi yarim xoch deyiladi. Bu tabiiy ipaklarda to'liq qo'lda tikilgan. Bu juda nozik va murakkab ish. Biror katakda ham xato qilish mumkin emas. Chunki bitta xato qilsangiz, tasvir buziladi. So'kishingizga to'g'ri keladi. Bu juda murakkab ish. O'sha paytdagi mana bu uslub, bu yerda qilingan o'ta mayda tikishni hozirgi ustalarda ko'rmayman. Vaholanki bu uslubda ishlaydigan ustalar juda ko'p, ammo bunday go'zallikka erishish albatta qiyin. Chodirning kirish qismidagi eng oxirgi xonasida butun shiftda aynan shu tikuvni ko'rish mumkin. Albatta, bu juda go'zal edi.